Diqqat aholiga xush xabar. O'zbekistonga bahor keldi. Mamlakatimizda deyarli 20 darajagacha issiq bo'lishi kutilmoqda. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, O'zbekistonga bahor keldi. Mamlakatimizda 6 mart sanasidan boshlab harorat deyarli 20 darajagacha isib ketishi kutilmoqda. Nihoyat O'zbekiston hududiga issiq ob-havo oqimi kirib kelishi kutilmoqda. Havo harorati kunduz kunlari 17-20 daraja iliqqacha, kechalari esa 4-8 daraja iliqqacha ko'tariladi. Ushbu xabarga like bosib, yaqinlarga yuborib ogohlantirib qo'yamiz.